Hammaga xayrli kun qizlar. Bugun sizlar bilan kunlik yuzimga qilinadigan ba'zi bir narsalarim haqida birozgina video qilmoqchi bo'ldim va bu arada bu bir mahsulotlarni tanitish videosi emas, shunchaki kunlik ba'zida yuzim uchun qiladigan narsalarimni sizlarga ko'rsatmoqchiman. Va bu arada aytib o'tishim kerakki, shu ko'zimni ko'rasizlarmi? Bu ko'zim bilan bu ko'zim farqli. Buning sababi Koreyada hasharotlar asa ko'p. Nimaga ko'p bilmayman, chunki mamlakat namli davlat, juda ham hamma tarafi dengiz bilan o'ralgan bo'lganligi uchunmi? Juda ham bir nima qilishingizdan qat'iy nazar qanaqadir hayvonchilik chiqib kelaveradi uylardan. Dorilaysizlarmi? Yangi uy bo'ladimi? U eski uylardaku toza yashab bo'lish, yashash ilojini qoldirishmaydigan darajada hayvonchilik chiqadi. Hayvonchi deganda nima hayvonchi? Masalan, qanaqadir yer hayvonchalari bizning uyimizda ham chiqib qoladi ba'zida. Dorilar olib kelib sepamiz, lekin ba'bir va bir chiqaveradi sizlarga aytsam. Juda ko'payib ketmaydi, lekin bir ikkita chiqib qoladi. Kecha men uxlasam, o'sha hayvonchilardan bittasi kelib ko'zimni shotidan chaqib ketdi. Chaqqani evaziga nima bo'ldi mana? Bitta ko'zim bo'p qop xafa bo'lib turibdi. Bittasi sal tuziroq, lekin juda buni ham chaqib ketgan. Tushunmadim qisqasi shunaqa gaplar. Hozir bir maskala bir narsalar qo'yib olmasam, tashqariga chiqqan paytim bir ko'rib nima bo'ldi-ki buni ko'ziga deb o'ylashmasin deyapman. Lekin bu orada bu bir tabiiy hol aslida, chunki juda ham ko'pchilikning uydan chiqib o'rganligi sababli etvetidan chiqib ketadi ba'bir. O'shaning uchun boshlang qizlar. Hozir men bir fengo bo'lgan holda video qilish qaror qilganman. Chunki bir tarafim ishgan. Ne to'yishgan sabab ko'zim shunday taj og'ridi. Shunday o'qigan vaqtingizda ko'zimda og'irlik bor. Demak, bugun sizlar bilan men kunlik bir ko'zimga qo'yadigan narsalarim yoki yuzimga qo'yadigan narsalarim emas, lekin ba'zida shunaqa holatlar bo'lib qoladigan bo'lsa yoki da yuzim biroz qisiq holda bo'lsa, aynan qiladigan bir ishlamimni sizlarga ko'rsatmoqchiman. Bu borada aytib o'tayki, sochimni biroz to'playman va ba'zi narsalarni sizlarga ko'rsataman qizlar. Deya boshladik. Qizlar, hozir men bilasizlarki yuzimni pilingli tonerlar bilan artib olaman va bu mahsulotni rasa-rasa ko'p ko'rsatganman. Hozir bu bilan yuzimizni artib olamiz va bu arada meni videolarimni ko'radiganlar biladiki, men rasa puxtaman. Ya'ni tonerli bu pedlarni butunligicha ishlatmayman. Shunaqa qilib, qaychimda o'rtasidan bo'lib bo'lgan holda ishlatamanki, 2 marta ishlatdi. Ya'ni bulg'atdan oliy har kunlikdan ishlatdi. Demak, hozir mana ko'rib turganingizda yarmini oldim. 100 mart varman. Akaslar, anaqa. Mendan so'rashibdi. Bo'yanmaganman deysiz, yuzingizni pelikli pedlarda artasiz, lekin qanaqa qilib labizdagi rang o'chmaydi. Aldavasizmi? Degan ma'noda. Naqli etmaydi aldavasizmi deb, lekin gap shunga keladi. Bu palim bu. Palim nima bo'ladi shunda? Qisqasi, yillik qildirasizlar qizlar bu rangni. Masalan, deylikki, borasizlar bir rang tanlaysizlar. Endi bu rang oranjiy, ko'k, qora emas. Biroz pushti, biroz ochroq, biroz oranjiyroq shunaqa ranglardan tanlaysizlar va ular sizlarga labelligi qilib qo'ysa 6 oy, 1 yil davomida ketadi. Yuvasizlarmi, yuvmaysizlarmi, uning nima qizig'i yo'q. Biroz ocharishi mumkin, lekin nima edi? Anaqa bo'lmaydi. Ketib qolmaydi. Va bu pelingli pet nima uchun ishlatilishini sizlarga yana biroz aytib o'tay. Shu terimizdagi uli hujayralardan va terimizda shunaqa tish uchalari bor hammamizdagida. O'sha tish uchalardagi bir chiqmaydigan g'alati kirchalarni ham tozalab chiqib berib ketib, terini ham tozalab beradi, ham tish uchalarini tozalaydi va undan tashqari ustidagi uli hujayralarni olgani uchun undan kelib qo'yiladigan narsalarimiz yuzimizga juda ham yaxshi so'riladi. Yaxshi so'rilsa, yanada tezroq yosharamiz qizlar. Endi mana 6 daqiqa yosharsam-da bilmadim men. 30ga kirib endi 20ga qarab ketmayman-u. Lekin kecha 40ga qarab ketayotganimni birozgina yoshroq ko'rining deyapman. Demak, hozir qizlar, yuzimni pelikli pet artdi. Mana sizlarga ham ko'rinmayapti. Rasvo. Kir. Ya'ni pelikli pet artib oldim. Endi hozir qiladigan ishim yuzimga toner qo'yib olish. Birozchik, ko'p emas. Mana ko'rsataman sizlarga. Shunaqa. Ko'rdinglar, bir tomchi. Hozir qo'yib qo'ydim. Demak, hozir birozgina soch to'playmiz qizlar. Sochimni to'plasam biram xunaymanki. Demak. Nega xunayman bilasizlarmi? Qoshim sababli. Qoshim shunaqa turmaydi. Nega xafa bu? Bo'yli tursa, chiroyliman. Lekin bo'yli qosh. Bir şey yok. Juda qiyshum. Mana qiyshum, qoshimni qiyshuraman. Ishqilib, demak, hozir yuzimizga qo'yishimiz kerak bo'lgan narsa shu. Serum qo'yib olaman. Serumni nimaga qo'yaman? Chunki serum kuchli narsa, chindan ham kuchli narsa va yuzingizga qaranglik beruvchi, yuzingizni yuzingizdagi namlikni bog'lantirib, bog'lanib ketishiga yo'l qo'ymaydigan asosiy narsalardan biri, ya'ni.
muhim narsa. Juda ham ko'p emas, juda ham oz miqdorda qo'yaman. Buni sababi hozirman. Bundan keyin massa ishlatishimda serumlarni bemalol ko'zlarga ham, ko'z ostiga ham bemalol surtsanglar bo'ladi. Daj bo'yinlarga, shu tomoq qismiga, dekor qismiga ham surtsanglar bo'ladi. Lekin muammo shunda. Rosa ko'p qo'ysanglar birdan tugaydi. Chunki serumlarning asosiy qismi 30 mg'dan iborat. Bir masalan 100% serumlarning 98% 30 mg'dan iborat. Qolgani yo 10 mg'ga to'g'ri keladi, yo 50 mg, yo 100 mg'ga to'g'ri keladi. Chunki serumlar biroz kuchli bo'lgani uchun gramni 30 mg chiqaradi deb narxini 20 dollardan tepaga qaratib ketishaveradi. Buni sababi birozgina kuchi va teriga yaxshi yedirilishida qizlar. Demak, hozir mana serumni qo'yib oldim va birozgina kutamanki, birozgina yuzimni so'rsin, uni ustidan maska qo'yib olaman. Keyin qizlar yana bir narsa aytishim kerakki, serum krem ishlatadiganlarni juda ham ko'p menga yozadi. Sotib olishdan oldin yozmaydi. Masalan, shu kompaniya narsasini sotib olsam qanaqa yoki shu kompaniyani shu mahsulotini sotib olsam qanaqa deb yozmaydi deb o'b bo'lib yozadi. Masalan, deylikki, hozir ko'rsataman. Shu mahsulot, shu sotib olib bo'ladi. Sotib olib turib menga yozadi. Shu mahsulot qanaqa? Men sotib oluvdim. Qizlar sotib olishdan oldin yozinglar. U mendan sotib olinglar deb aytmayman. Sotib olishdan oldin yozinglar. Yuzingizga tushmasligini, yuzingizning turiga qarab, yoshingizga qarab, muammoyingizga qarab men maslahat bera olaman. Masalan, yo tushmaskan yoki bo'lmasa foyda ola olmaysizlar yoki bo'lmasa yaxshi so'rashib ko'ringlar deyman. Obib turib menga yozishingiz sal g'alati emas va masalan, men ma bir yaxshi yoki yomon deganim bilan baribir uni ishlatasizlar. Chunki uni o'sha puli berdinglar. Unga masalan, bilamiz O'zbekiston sharoitida masalan 100 ming so'man unaqa bir katta pul bo'lishiga qaramasdan, lekin ko'pchilik uchun normal pul hisoblanadi. Bo'lib ham kremingizga bir 200 ming, 300 ming so'm berib krem olgan bo'lsanglar, mendan ba'zi so'raganinglar bilan men deylikki shunaqa javob berdim. Va biraz ta'siri yaxshi emas yoki 100 ming so'mchalik tushmaydimi bu? Yo masalan, ba'zi aniq ola olmaysiz, foyda ola olmaysiz desa, deylik. Nima qilasiz? Tashlab yuborib deysizlar. Yo bu odamga sovg'a qilmasangiz sovg'a deysizlar. Bo'lmagan narsalar. Shuning uchun bilmam, o'zingizlarni ham, meni ham birozgina tushungan holda ishlasanglar yaxshi deb o'ylayman. Chunki menda ham biroz aql bor, ya'ni men sizlarga masalan yaxshi yoki yomon deganim bilan uni pulingizga sotib olgandan keyin har qanaqa holatda ishlatishingizni bilaman qizlar. Shuning uchun iloji boricha sotib olishdan oldin shu mahsulot olaman, nima deysiz, deb yozsanglar, javob yozishim mumkin. Lekin o'zi olib, keyin men yozayotgan odam bilan javob yozmayman. Yo'q, yozaman shunday ham, chidab tura olmayman, lekin bilmadim, biroz g'alati. Demak qizlar, keyingi mahsulotimiz maskadan oldin sizlarga yana bitta mahsulot ko'rsatib o'tib ketmoqchiman. Aslida bu bir tanitim videosi emas, lekin bitta yangi mahsulotni bugun ishlatayotganim uchun sizlarga ham aytib o'tay dedim. Bu shetidagi qog'ozchasi yurilib ketdi, ya'ni tixalka. Tixalka emas, tixalgo yozilgan, lekin xatga qarab o'qigan bo'lsam tixalgo yozilgan. Shunaqa bir firmani mahsuloti, Fransiya mahsulot bu, Made in Fransiya yozilgan. Bu bir testeri 3 mg, testeri nima bo'ladi? Sinovchi anaqachasi 3 mg'ga teng va professional mahsulot. Lekin siz mana bunaqa narsasini, sample'ini sotib ola olmaysiz, chunki sizlarga berilmaydi. Siz sotib olishingiz mumkin bo'lgan gram 200 mg'si bo'ladi. Shunda katta va uni 2 yil teks ishlatasiz va albatta ozgina ozgina tashlatsanglar, to'kib to'kib ishlatsanglar, bir oyga yetmay qoladi 200 mg bo'lsa ham. Lekin rostini ayting, 200 mg narsani man rosa ko'p ishlatishimga qaramasdan bemalol bir yil yetkaza olaman. O'shancha agar mabodo kamroq ozgina ozgina ishlatadigan odam bo'ladigan bo'lsa ham, eng ko'pi bilan bir yarim yilgacha balki ishlatib qolar. Demak, hozir bu mahsulot yuzni juda kuchli namlantiruvchi dengizdan olingan mahsulotlardan tayyorlangan marini loshon hisoblanadi. Ya'ni juda ham ajoyib bir marini loshon. Dengiz mahsulotlaridan olingan bo'lgani uchun biroz kuchli va powder, ya'ni dengizdan olingan mahsulotlarni kukun holiga keltirib turib, shulardan tayyorlangan. Va hozir mahsulotni ochib ko'rsataman. Mahsulot ko'rinishi shunaqa shaklda bo'ladi. Shu yerda bir joyda rasmini qoldiraman qizlar va buni kuchini aytadigan bo'lsam, birinchidan professional mahsulot, ikkinchidan yuzingizga juda ham yaxshi mineral beradi. Qizlar qanaqadir suyuq suv anaqasidan. O'shaning uchun ham qo'limga bunday qo'yib ko'rsatish iloji yo'q. Lekin yuzimga qo'yib ko'rsata olaman. Yo'q, hamma joydan oqdi bu. Suv ko'rinishida bilganingizdek suv qizlar, faqat suyuqligi suv shaklida, lekin rangi birozgina oqishroq va qanaqadir bir qanaqadir bir ichiga suv ichiga ozgina un aralashtirsanglar qanaqa rang bo'lib qoladi. Shunaqa rangdagi bir mahsulot, lekin juda ham suyuq bu. Lotion degan loshonlar birozgina suvdan ko'ra quyuqroq mahsulotlarga lotion deyiladi, lekin tamam, boshqa lojin ishlab ko'raylik. Mineralni bir narsa ekan, o'zi mineralni deganda men ham hayron bo'ldim, bilmagan. Mineralni bir loshon bo'ladi deb. Chunki mineralni narsalarining juda ham ko'pi suyuq ko'rinishda bo'ladi, juda ham suyuq suv ko'rinishida. O'ylab noto'g'ri o'ylamabman, mana hozir suv ko'rinishidagi bu mahsulot chiqdi. Qizlar, qisqasi shunaqa qilib yuzimizga mana suv ko'rinishida rosa
Lekin hidiga kelsa hidi. Va bilmadim qanaqadir atir yuzimga qo'yayotgandek his qilyapman o'zimni. Gupillab hidi kelib turibdi. Bilmadim erkaklarni Home degan anaqasi bo'ladi atri ko'k shaklda-da. Aqua Home. O'shani hidiga rassa o'xshab ketadigan bir hidi bor, lekin hidi o'ta atirli hidi. Xuddi yuzimga bitta atir to'kib turib, yuzimga qo'yayotgandek his qildim, lekin sifat haqida hali hech bir fikrim yo'q. Ishlatib ko'rib, ozgina yana ishlatib ko'rib, aynan tugasa balki sizlarga post qoldirarman. Shu mahsulotni ishlatib ko'rdim. Sifat shunaqa ekan edi. To'kilib ketgan chuchukligicha to'kildi, bo'ynimga ketsin chuchukdi. Shu ham bir joyga ketib qolmasin dedim qizlar qariga. Demak, hozir mana yuzimni qo'yib oldim. Juda ham tez yedirilib ketganligi uchun kutishga hojat qolmasgan va endi maskani qo'yib olamiz qizlar. Maskani qo'yishdan oldin aytay, bu maska nima? Oldin ham yakka o'zi haqida video qo'yganim uchun juda ham to'liq ma'lumot berib yotmayman. Qisqacha gapirib o'taman. Elon kompaniyasiga tegishli bo'lgan Elon Musk, ya'ni xuddi shu bilgan Elon Musk-mi? Deyishim u odam. Bu esa Musk, ya'ni Tesla kompaniyalarini chiqarib, Tesla'larni yaratgan Elon Musk, Musk. Bu oddiy maska. Demak, Elon kompaniyasiga tegishli bo'lgan Soothing Mask, ya'ni sovutuvchi bir maskasi. Professional mahsulot sifati juda zo'r, menga juda yoqadigan kompaniyalardan biri. Hamma mahsulotda, pashta hamma mahsulot rosa menga yoqadi. Hozir bu qo'limda ko'rib turgan maska esa menga juda yoqadigan, sevib ishlatadigan, agar qizlar pulim bo'lganda shu ko'rib turgan uyingizni to'ldirib maska oladigan bir kompaniyalarimdan biri qizlar. Demak, ochib olamiz. Bu maska nima uchun yuzimizga qo'yilishi haqida birozgina ma'lumot beray. Yuzingizda birozgina qizib yuradigan insonlar bo'lsa, masalan, mening yuzim shunaqa tez qizib qanaqa tushunib ishlagan deyiladi. Temperaturasi bormi deb o'ylaysiz, lekin temperaturam yo'q. Terim bilan bog'liq bo'lgan narsa u. Shu holat yomon holat. Nimaga? Chunki teringizdagi namlikni chiqarib yuboradi. Teringizdagi namlik chiqqan sari, bog'lanib ketgani sari teringiz so'lg'inlashib, tez qariydigan holat kelib chiqadi. O'shaning uchun ham shunaqa maskalardan foydalanib tursinglar, mana shunday holatlarga qarshi kurashgan bo'lasizlar qizlar. Endi maskani qo'yib olay. Turibsizlar mana shunaqa ko'rinishda. Shuni topasam. Juda ham muzday. Qanaqa yuzli uchun ishlab chiqarilgan bilmadim. Juda ham katta muqaddim. Va o'z peshonam katta. Bu peshonamdan ham ortiq peshona bor bo'ladigan bo'lsa endi. Xudo sabr bersin. Qatlab-qatlab qo'yasizlar qizlar ortgan joylarini. Mana iloji boricha amallab yopishtirasizlar chunki juda katta bo'lgani uchun mani yuzimga biroz noqulay. Har doim ham shuna bo'lib qoladi. Bo'yningizga yaxshilab surtib olasizlar. Bo'yninglarni ham rossa zo'r bir anaqa qiladi, nima deydi, bir namlantiradi. Rossa zo'r. Mana qizlar, hozir maskani qo'ydim. Maskani qo'yib turib kutasizlar. Demak, qancha kutamiz? 20 minut. Eng kam 10 minut, ko'pi bilan 20 minut. 20 minutdan oshib ketmasligi kerak. 10 minutdan kam bo'lib ketmasligi kerak qizlar. Maskadan keyin shundan foydalanib olaman. Sovuq o'tkazib turib. Bu arada maskadan aynan labelaga ham foydalaninglar, suvlari tegsin. Chunki labelani ham bilasizlarki, shunaqa qismlar yosh o'tgan sari shu yerda ajin ko'proq tushadi va bir bo'lakcha shunaqa bujrayib qoladi. O'shaning uchun ham shu joylarga va labelaga juda ham suvlari tegib tursa juda ham yaxshi bo'ladi qizlar. Demak, hozir vaqt kutamiz, 20 daqiqa o'tsa kelaman qizlar. Qizlar, hozir qo'limda Isanox kompaniyasiga tegishli bo'lgan Hydrating Gel kremi bor. Bu yuzni namlantiruvchi, vitamin beruvchi, yuzni taranglashtiruvchi bir mahsulot. Isanox'ning mahsulotlari juda ham yaxshi va narxi birozgina qimmatroq yuradi qizlar. U oddiy namlantiruvchisi bo'lsin, uni ham narxi boshqa kompaniyalarga nisbatan birozgina qimmatroq. Kompaniya o'zi sal sifatliroq mahsulotlar chiqarganligi sababli narxi ham qimmatroq, keyin brand hisoblanganligi sababidan ham narxi biroz qimmatroq yuradi shekilli deb o'yladim. Mana hozir yuzimga qo'yib olaman va yuzimni namlantirib olaman qizlar. Qizlar, ko'rib turganingizdek, bugungi videomiz shulardan iborat. Yuzimga qo'ygan hamma narsani sizlarga ko'rsatdim. Tushunmagan savollaringiz bo'lsa, kommentariyalar qoldirishingiz, Instagramdan murojaat qilishingiz mumkin. O'zingizlarni asringlar, keyingi videolarimda ko'rishguncha.